bu yerda attahiyotning ma'nosini aytib berishlik. Namozimizdagi attahiyot ko'proq bizlarda buni tashahhud deb aytiladi. Guvohlik berishlik degan ma'noda. Attahiyotni sabablarini aytilganda o'sha kitoblarda ba'zilarda Durratun Nasihin, Durrul Majolis, Durratul Va'izin mana shunga o'xshagan kitoblarda aytilgan bu. Shunaqa deb keltiriladi attahiyotni. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam merosga chiqqanlarida aytilgan deyiladi. Lekin biz o'zimiz ham shu ma'vizani qilganmiz. Bu yerda isnodi, sanadi, roviysi berilmaganligi uchun bir oz o'ylanib qolindi. Shu o'rinda vaqti kelganda bir narsani aytib qo'yishimiz kerakki, azizlar, aytaylik bir gapni gapirgan bo'linsa, biz tomonimizdan yoki boshqa bir ahli ilm yoki bir ustoz tomonidan gapirilindi. O'zimiz gapirdik. Keyin o'shini danam sahihroq chiqib qolsa, biz bu narsani men buni gapirib qo'yuvdim, endi bo'ldi deyishligimiz durust bo'lmaydi. Shu xato bo'lsa, bu xato ekan deyish kerak. Bu mu'minlik alomati. Chunki bunaqa holatlar sahobalarda juda ham ko'p bo'lgan. Juda ham ko'p bo'lgan. Sahobai ikromlar bir gapni gapirgandan keyin yaxshiroq dalilli hujjat sahihlarni keltirgandan keyin o'sha gaplardan qaytganlar. Shuning uchun ba'zan shunaqa holatlar bo'lyapti, ayniqsa hozir katta ustozlar, masalan, Hazrat Shayx aytayaptilarki, shunaqa kitoblarda hammasizni bir nazoratdan o'tkizib, buni hadis boshqalarining sahih, nosahihligini, sanatlarini ko'rib keyin gapirilsin deyapti. Mana bu attahiyot bobida ham o'shinday kelgan sanada Alloh o'zi biladi, bu yerda aniq sahih deb aytiladigan bir holat emas. Kim tomonidan rivoyat qilingani juda qaysi Imom Buxoriy emas, kim roviysi bilinmagan. Lekin juda ham o'sha bir ma'nolari ajib bu attahiyotni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam deydilar Durratun Nasihin kitobida merosga chiqqanlarida o'sha Allohning Sidratul Muntahodan bo'lib o'tayotgan mahallarida qadam bosayotganlarida kirib oq attahiyatu lillahi was-salavatu wat-tayyibat debdilar. Attahiyatu lillahi degani tahiyyot deb so'rashlik, salomlashishlikda aytadi. Bu yerdagi tahiyyot so'zida demak qanaqa so'rashlik bo'lsa hammasi shuni ichida. Masalan assalomu alaykum deymizmi yoki boshqa salomlashishlikka taalluqli bo'lgan hamma narsa shu tahiyyot umumiy ma'nosida. Buni ustiga alif lom bilan kelyapti. Ma'rifa bo'lib kelyapti. At-tahiyatu lillahi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam chiqqanlarida merosda shuni aytdi debdilar. At-tahiyatu lillahi. Alloh uchun hamma tahiyyotlar bo'lsin. Va salovatu va toibat. Va butun salovatlar va hamma yaxshiliklar, ya'ni yaxshi salovatlar, yaxshi salomlar hammasi Alloh uchun bo'lsin. Ya'ni Alloh senga salomlarim bo'lsin, deyaptilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Tahiyatu lillahi va salovatu va toibat. Ana bundan keyin Alloh taolodan rasulimizga javob bo'lib shunday bo'lgan ekan. Assalomu alayka ayyuhan nabiyyu va rahmatullohi va barakatuh. Dedi. Ya'ni sizinga ey Allohning payg'ambari salomlar va Allohning rahmati va barakasi bo'lsin. Deganda rasulimiz alayhisolatu vasallam to'xtadilarda, o'shinday joyda turib bitta o'zlarini hisobga olmadilar, balki bizga o'xshash boshqa ummatlarni va solih bandalarni o'yladilarda assalomu alayka ayyuhan nabiyyu va rahmatullohi va barakatuhga javob qilib assalomu alayna va ala ibadillahi solihin dedi. Ya Rabbi, seni rahmating, seni baraking bizga ham bo'lsin. Assalomu alayna bizga bo'lsin va ala ibadillahi solihin va solih bandalarga ham bo'lsin. Ana bu holatni eshitib turgan parda orqasida turgan Jabroil alayhisalom ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu dedilar. Guvohlik beramanki, Allohdan o'zga iloh yo'q, siz haqiqatda Allohning bandasi va rasulisiz, deb guvohlik keltirdilar. Mana bu joyda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'shinday joyda turib ham ummatlarni hisobga olganligidan ta'sirlangandan ushbu gapni aytdilar, deb yozadi ushbu kitobda. Lekin ma'nosi shundan iborat. Ma'nosi xuddi hozir aytganimizdek,
Yani attahiyatu lillahi, salomlar bo'lsin Alloh senga. Demak, attahiyatni o'qiyotganimizda mana shuni o'zimiz tasavvur qilib o'qisak yanada chiroyli bo'ladi. Attahiyatu lillahi va salovatu va tayyibat. Ya Rabbi, senga bo'lsin butun salovatlarimiz, salomlarimiz, hamma yaxshilik, salom bo'ladurganki narsa bo'lsa senga bo'lsin. Ey Allohning payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sizga salom bo'lsin va bizga o'xshagan solih bandalarga ham salom bo'lsin. Guvohlik beramanki, Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan Allohdan boshqa iloh yo'qligiga va Muhammad sallallohu alayhi vasallam Allohning haq rasuli ekanligiga guvohlik beraman degan ma'noni beradi. At-tahiyot mana shu namozda o'qilinadi. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam as-solatu mi'rajul mu'minin dedilar. Namoz bu mu'minning mi'rajidir dedi. Namozni shunday qabul qilish kerak ekan sizlar. Namoz o'qiganda inson namozda Alloh taolo uchun qoyim qilayotganini his qilmoqlik kerak. Ko'pchilik holatlarda o'sha rukuga borganimizda, rukudan qaytgan mahallarimizda sal bee'tiborroq bo'lib qolar ekan. Ko'p jamoat bilan o'qiganda aynasi bilinadi. Sami Allohu liman hamida deb turib, tugamasdan turib Allohu akbar deb sajdaga ketilib yuboriladi. Bu bo'lmaydi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilarki, to'xtaganingdan keyin suvaying qaror topsin dedilar. Sami Allohu liman hamida deganimizda oxiriga yetib to'xtasin, qattiq tursin, keyin Allohu akbar deb ketsin. Yolg'iz o'qigan bo'lsak, sami Allohu liman hamidadan keyin robbana lakal hamd ham aytaylik. Imom bilan o'qiyotgan bo'lsa, imom sami Allohu liman hamida deganda orqadan muqtadi albatta robbana lakal hamd aytsin. Chunki haliga aytilgan sami Allohga javob bo'ladi. Sami Allohu liman hamida degani sami Allohu, Alloh eshitadi, liman hamidahu, kichkina hayam bor shu yerda. Hamida, hamidahu. Kimki Allohni maqtasa, uning maqtovini Alloh eshitadi degan ma'no bor. Sami Allohu liman hamida, kim Allohni maqtar ekan, albatta uni Alloh eshitadi. Alloh kimni maqtasa, maqtovini eshitadi deb turib, bu yerda hech qanaqa maqtov aytilmayapti-da, agar e'tibor qilayotgan bo'lsang so'zga. Alloh kimni kim Allohni maqtasa, Alloh buni eshitadi deb qo'yib turib, indamasdan ketishlik o'rniga endi shu gapni aytgan odam tasdiqi uchun robbana lakal hamd, ya Rabbimiz senga hamd bo'lsin deb qo'yish kerak. Alloh maqtovni eshitadi deb turib, o'zi qilmasdan ketib qolsa bo'lmaydi. Sami Allohu liman hamida dedimi, to'xtasinda robbana lakal hamd desin. Ya Rabbi, senga bizni hamdimiz bo'lsin. Imom aytganda muqtadi shu gapni aytsin. Ana bundan keyin Allohu akbar deb keyin sajdaga borsin. Sajdadan qaytganda ham rukuda qanchalik turgan bo'lsa shu darajada tursin sajda orasida. Keyin borib yana sajda qilsin. Mana shuni ta'dilul arkon, o'sha arkonlariga adolat qilishlik deydi sizlar. Ta'dilul arkon bilan juda chiroyli qilib o'qilish kerak, chunki bu Allohning ibodati. Namozni shosha-pisha o'qib bo'lmaydi, buni namoz o'g'risi deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Eng yomon o'g'ri namoz o'g'risi deganda sahobalar hayratlanib, namoz o'g'risi ham bo'ladimi ya Rasululloh deganlarida, namoz o'g'risi deb o'sha qush uchun bir xudon cho'qigandaqa tez-tez cho'qib-cho'qib o'qigan namozni namoz o'g'risi deydi dedilar. Bunday namozni bee'tibor qilib o'qigan odamlarda namozi yuziga uriladi qiyomatda deydi. Shuning uchun namozni o'qib bo'lganimizdan keyin e'tibor bersangiz, domlalarimiz doim duo qiladilar. Vala tadrib vujuhana, namoz bilan bizni yuzimizga urmagin deb Allohdan so'rab qo'yamiz. Nima uchun? Chunki o'shnaqa bir holat bo'lib qoldimikin degan xavf bilan. Namoz o'qiganimizda demak azizlar, sami Allohu liman hamida degandan keyin ham turib, sunnat, mustahab, hamma amaliga qarash kerak. Bu mustahab ekan, bu sunnat ekan deb bo'lmaydi, hamma odobiga. To'la va chiroyli qilish kerak. Bizni Hanafi mazhabi ulamolari Imom Azam mazhabida namozni eng oxirgi e'tiborlik tomonigacha qaratdi. Eng zarracha mustahabigacha, makruhni ham eng mayda makruhigacha e'tiborini qildilar. Shunga muvofiq o'qish kerak namozni. Masalan, aytaylik, do'ppi kiyib o'qishlik. Bu ham chiroyli odobdan hisoblanadi, sunnat hisoblanadi. Shunday o'qishlik, namozimizni xushu' huzu' bilan o'qishlik. Rukuga borganimizda Rasulimiz alayhissalotu vasallam aytgandaqa holatda qattiq turishlik. Ustilariga bir kosada suv qo'ysa to'kilmaydigan bir holatda. Sami Allohu liman hamida degandan keyingina turishlik. Bu endi bu yerda hamma chiroylik namoz o'qib turuvchi kimsalar bo'lganligi uchun biz aytyapmiz. Albatta, bir odam yangi namozni boshlaganda bunaqa qo'rqitib bo'lmaydi.
namoz o'qishlik ancha murakkab ekan deb qolmasin azizlar. Bir yengillik bilan sekin-sekin o'rgatilib boriladi-yu, bu yerda o'tirganlarda mana shunday yuzlardan Allohdan umid qilib ko'rib turibmanki, hamma namozxona o'tiribdi. Birinchi yillardan beri namozga muhabbatimiz ziyoda kimsalarimiz. Shuning uchun hozirgi savolga ham javob bo'lib qolsin tariqasida aytyapmizki, namozni to'la va chiroyli odobi bilan o'qish kerak. Sahobalar aytadilarki, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam bilan namoz o'qiganimizda ba'zan bu kishi rukuga borganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rukudan qaytishni esdan chiqarib qo'ydimi kim deb o'ylab qolardik dedilar. Sajdaga borganlarida ham sajdadan qaytishlik esdan chiqib qoldimikin deb o'ylardi, shunaqa uzoq sajda qilardilar. Ya'ni chiroyli sajda qilib, subhana robbiyal azim de 3 marta aytilinadi. Bu 3 marta aytishlik aqallasi, eng ozi. Lekin 5 marta aytsa, 7 marta, 9 marta o'zi yolg'iz o'qiganda shuni o'qish kerak. Ammo jamoat bilan o'qiganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam eng zaifini, eng qarisini e'tiborga olib o'qishlikni targ'ib qildilar. Jamoatda imomlikka o'tib qolganda orqada turgan eng zaif odamni kuchsizini hisobga olish kerak. Shu odamni toqatini hisobga olib o'qish kerak. Uni odamni toqatidan ortiq qiynavorish kerak emas. Shunaqa holatda ibodat qilib o'qilish kerak. Yana bir narsa, namozlarimizda masjidlarda saflarga juda ham chiroyli e'tibor qilishlikni bizning mazhab ulamolari talab qiladilar. Hamma mazhab ulamolari, ahli sunna o'zi hammalari safni chiroyli qilishlikka, safimizni tekis bo'lishligidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam faxrlanadilar. Maloikalarning safi deyardilar. Maloikalar, farishtalar shunaqa saf turar ekanlar. Tekiz bo'lib, oralarda bo'sh joy qolmasdan zich bo'lib, sahobalar o'qiganlarda yelkalari shilinib ketardi ekan bir-biriga tegib. Shunaqa namoz o'qirdi ekan. Rasulimiz alayhisolatu vasallam ba'zan namozda orqalariga qarab sahobalarga safilar tekizlanglar, turinglar derdilar. Hatto hadis va hayotda mana shayx hazratlari yozibdilarki, qo'llarida cho'p olib, cho'p bilan ham to'g'rilasdi ekanlar. Voy sen mundoq tur, mundoq tur deb cho'p bilan to'g'rilardi ekanlar. Mana shu safni juda ham e'tibor qilingan. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu saf boblarda aytilgan hadislarni ko'rsalaringiz, juda ham o'sha hadis va hayotda chiroyli bergan. 5-chi, 4-chi mana boblari, namoz boblarining qismlari berilgan kitobda ochib o'qilinsa, shu hadislarni keltirilgan. Lekin afsuski shuncha yaxshi kitoblar chiqyapti diniy idoradan, diniy qo'mita tomonidan, biz o'qimaymiz. O'shlarni o'qib o'rganish kerak. Tayyor o'zbekcha tarjimasi sharhi bilan bunaqa imkoniyatlar juda keng berilgandan foydalanib shukr qilish kerak. Umuman men juda ham xursand bo'ldim hozir namoz haqida savol berilgandan. Savol shunaqa bo'lsa ekan rohatlanamiz. Ba'zan shunaqa savollar berilib qoladiki, uni na ibodatimizga foydasi bor, na jamiyatimizga, na hayotimizga. Aytaylik, bir safda bitta birodar o'tiradi-da, bu safda ikkinchi bir birodar o'tirib, biz orqali bir-birini shapaloqlashadi. U berayotgan savol nariga odamga tegyapti. Bu odam kelib, o'sha odamni ziddiga savol beradi. Biz o'rtada bilmagan holatda ikkalasini urib turibmiz. Bu savol berish, bunaqa savol berishlik durust emas. Savol haqiqatda bilmagan narsani so'rash kerak. Yoki bo'lmasa o'zi biladi-yu, bir birodari shu narsani bilib qolsin degan umid bilan so'ranish kerak. Mana namoz haqida. Namoz azizlar shunaqa bir murakkab narsaki, buni hech kim oxirigacha hali bilib oldim deya olmaydi. Bizi ustozimiz madrasada 30 yildan ortiq fiqhdan dars bergan edilar. Fiqhdan. Shu kishi aytardilarki, agar men namozni shu oxirigacha o'rganib olganimda baxtli bo'lardim deb qo'yardi. 30 yil fiqhdan dars beruvdilar. Namozning ichidagi mayda chuqur narsalar, ba'zan o'zimiz ham namoz o'qiyotganimizda bu hammada bo'ladi. Biror amal bo'lib qolsa, shunga sajda savob qandoq qilinardi, keyin shunga sajda savob qilinarmi, o'sha to'zni o'ylanib qolamiz. Lekin afsuski marosimlarimizda, amri ma'ruflarimizda namoz haqida savol berilmaydi. Mana sami Allohu liman hamida nima degan deb biror kishi hali so'ramaydi yoki attahiyot yoki sura Fotiha. Alhamdu doim o'qilinadi. O'zi alhamduni o'qishlik o'zi nima Qur'onda? Ya'ni mana shu namozda alhamdu qolib ketib qolsa nima bo'ladi ekan? U Zam suradan keyin o'qilib qolsa nima bo'lar ekan? Mana shunga o'xshagan savol qilsa chiqaveradi, lekin bir narsani bilish kerakki, bu so'ralinayotgan narsada azizlar, mabodo biz bilmay qolsak, bu bizni o'sha joyda uyalib qolganimiz emas. Bilmasa olib qochishdan Alloh saqlasin. Bilmasak, bundan xijolat bo'lmanglar, domlani uyaltirib qo'yaman deb.
Agar bilmasak oshkora aytamiz. Biz shu savolni bilmaymiz ekan birodar yoki esimdan chiqibdi. Bir kitobdan yoki bir ustozdan ko'rib javob beramiz deyishlik bu o'sha odamni ham boshqasini ham xolis bo'lishligi. Bunaqa narsa bo'lib qoladi bizda. Bizga ko'p bo'ladi savol berganda. Doim aytamiz, taqsir shuni bilmaymiz ekan. Bir kitob ko'ramiz yoki bir ustozlardan so'rab aytarimiz, bir ko'rganimizni eslatib qo'ying deymiz. Lekin bilmasa ham o'zimizcha aytib olishlikdan saqlanamiz. Ammo namoz bobida esa doim so'ralinib turganligi uchun ko'p narsasi o'qilib turiladi, javob beriladi. Lekin shu namoz bobida ham ba'zan savollarga javob bera olmay qolyapmiz. Bu o'z-o'zidan domlalarimiz ham, ahli ilmlarimiz ham o'zimizni ustimizda ishlatishga majbur qiladi. Hamma narsani ofati bo'ladi, domlachilikda ofati bo'ladimi deganlarda ham bo'ladi. Savol bermaydigan qavmga yo'la qilib qolsa, o'sha domlani ofati degan ekan. Chunki domla ishlamay qo'yar ekan. So'ramasiz, savol bermasiz, yuraveradi biz o'zimiz xona o'zimizga bilmay qolamizki, hamma narsa esdan chiqadi. Shuning uchun Alloh rozi bo'lsin sizlardan azizlar. Namoz haqida savol berilganligi uchun bundan keyin ham boshqa ustozlar kelganda, mana peshqadam ustozlar keladi, ayniqsa hazratga o'xshagan ustozlar kelganda ahamiyatli savollarni beraylik azizlar. Shariatimizga eng zarur bo'lgan, hayotimizni o'ylantirib turgan narsalardan so'rab-so'rab o'rganish kerak. Shunda bizlar to'g'ri savol bergan va to'g'ri xulosa chiqargan bo'lamiz. Alloh taolo hammamizni ibodatimizni chiroyli qilsin. Mana bu at-tahiyotni o'qiyotganimizda Allohga salom berayotganimizni, rasulimizga salom berib, o'zimizga salom berayotganimizni guvohlik keltirayotganligimiz his qilib, Samiallohu liman hamida robbana lakal hamd deganimizda ya robbim senga hamd va sano bo'lsin, seni maqtovimizni eshituvchi zotsan deyotganimizni his qilib, sajda qilayotganimizda Rabbim oliy bo'lgan Rabbim sen oliysan deb Allohga iltijo qilayotganimizni, Alloh uchun yig'lab xor bo'layotganligimizni his qilib ibodat qilishligimizni nasib qilsin. Alloh yuzimizga namoz bilan urmasin. Namozni riyo uchun o'qib qolishligimizdan ham Alloh o'zi saqlasin. Namozni unutuvchilardan bo'lishligimizdan saqlasin. Benamoz bo'lishligimizdan saqlasin. Duoga qo'l ochib turgan hammamizni xonadonimizda birorta ham benamoz qolmasdan hammamiz peshonasi sajdaga tiyadigan kimsalardan bo'lishligimizni nasib aylasin. Xususan kuyov to'ramizning yangi oilalar bilan ibodatda bardavom hayot kechirmoqliklarini, bulardan namozxon zurriyotlarni ko'payib borishligini Alloh